Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan ko'pchilikni qiziqtiradigan savol, ya'ni jinsiy aloqa yetishmasligi organizmga qanday ta'sir qiladi? Shu haqida gaplashib o'tamiz. Jinsiy aloqa nafaqat ijobiy his-tuyg'ularni, balki sog'liq uchun ham foyda keltiradi. Kortizol, ya'ni stress gormonini kamaytiradi. Qon bosimini normallashtiradi, ish faoliyatini yaxshilaydi. Jinsiy aloqa yetishmasligining alomatlari qanday? Immunitet yomonlashadi. Ba'zi ekspertlarning ta'kidlashicha, jinsiy aloqada bo'lmagan odamlar immunitetining holatini yomonlashtiradi. Ular ko'proq kasal bo'lib, mavsumiy epidemiyalar ularni chetlab o'tmaydi va yurak va qon tomir kasalliklari, uyqusizlik, ortiqcha vazn, erta keksalish, surunkali og'riqlar teri bilan bog'liq muammolarga duch kelishi mumkin. Jinsiy hayot bilan to'yingan odamlarda jinsiy aloqaga ega bo'lmaganlarga qaraganda 33% ga immunitet yaxshi bo'ladi. Stress darajasi ortib boradi. Jinsiy aloqadan so'ng erkak va ayol organizmida quvonch hamda baxt gormoni serotonin ishlab chiqariladi. Tanaga aynan shu gormonning yetishmasligi baxt gormonining miqdorining kamayishini va stress gormoni, ya'ni kortizolning darajasini ko'tarilishiga olib keladi. Bu esa tushkunlikka sabab bo'ladi. Shifokorlarning ta'kidlashicha, oilasida baxt ko'rmagan ayollar yelkasiga ko'pgina tashvishlarni ortirib olishar ekan. Natijada odam stressli vaziyatlarga moyil bo'lib qoladi va ularga og'riqli munosabatda bo'ladi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, jinsiy aloqadan keyin odamlar stressli vaziyatlarni tez va oson yengishadi. Ereksiya bilan bog'liq muammolar. Jinsiy aloqa kamdan-kam hollarda va tartibsiz ravishda sodir bo'lganda, erkaklar ereksiya bilan bog'liq muammolarga duch kelishadi. Prostatadagi onkologik jarayonlarning ehtimolligi oshadi. Amerikadagi urologiya sohasidagi ilm-fan vakillari jinsiy aloqaning uzoq vaqt davomida yo'qligi prostata kasalligining ehtimolini oshiradi deb hisoblashadi. Ayollarda vaginaning devorlari zaiflashadi, ginekolog kasalliklar paydo bo'ladi. Ko'p vaqt jinsiy aloqada bo'lmaganligi sababli chanoqda qon turib qolishi mumkin. Bu yoqimsiz ginekolog kasalliklarining paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin. Ya'ni bu fibromalar, kistalar, adnexitlar va boshqalar. Jinsiy aloqa yetishmasligi psixologik holatga qanday ta'sir qiladi? O'ziga bo'lgan ishonch yomonlashadi. Jinsiy aloqasiz odamlar o'zlarini va boshqalarni kamroq jalb qila boshladilar. Jinsiy aloqaga nafrat bo'lishi mumkin. Jinsiy aloqa yomonlashadi. Jinsiy aloqadan uzoq muddat voz kechishi libidoning pasayishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun do'stlar, hamma narsani o'z vaqtida qilishni unutmang. Bugungi ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Agar savollaringiz yoki takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bizga podcast saqlashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.